imkoni bo'la turib bir umr qaram bo'lib yashashdan hatto nogiron tilanchilar ham or qiladi. Beshik bilan tobutni farqi nima? Beshikka farishta sifat go'dak yotqiziladi. Tobutga butun umr gunohu savoblarga to'la amallar egasi yotqiziladi. Men ko'pdan beri shu dilimda aytmoqchi bo'lgan so'zim bor. Shuni aytmasam bo'lmas. Nima uchun bu ijtimoiy tarmoqqa kirdim? Nega bu rivoyatlarni, naqllarni o'qib yuribman? Bu erkinlikka nimaga kerak bu narsalar deb o'ylayotganlar ham bor. Albatta, besh qo'l barobar emas. Albatta, kimgadir osh yoqadi, kimgadir so'kosh deganlardek. Bugungi ijtimoiy tarmoqlar shu qadar rivojlanib ketdiki, ko'pchilik hayotini usiz tasavvur qila olmayapti. Biroq undan kimdir to'g'ri maqsadda foydalanyapti, kimdir esa biror maqsadsiz foydalanyapti. Men ham sahifam orqali qaysi restoranga borganim, qanday ovqat yeganimni ko'z qilish maqsadidan mutlaqo yiroqman. Maqsadim bir ibratli jumlalar bilan aqllilik qilish emas, balki meni kuzatuvchilarga ongli ma'rifat chirog'ini yoqish, qolaversa qalbini ruhiy va ma'naviy poklash maqsadida bu narsalarni o'qiyotgan bo'lsam ajab emas. Ikkinchi masala, biz ijodkorlar juda ko'p jurnalistlar bilan muloqotda bo'lamiz. Har bir jurnalistlar gazetadan, jurnallardan kelgandan keyin erkin aka birorta kinoda o'ynagan suratlaringizni, teatrda o'ynagan rollaringizdagi suratlarni bersangiz, yoki o'zingizni biror joyda tushgan, tabiatda tushgan suratlaringizni bersangiz deb qoladi. Shunda men aytamanki, ijtimoiy tarmoqqa qaranglar. Mana kinoda, teatrda o'ynagan, qolaversa o'zimni ham tushgan suratlarim bor deyman. Shundan xolis bo'ldim. Hozir jurnalistlar bemalol ijtimoiy tarmoqqa kirib, men haqimdagi ma'lumotlarga to'liq ega bo'lishi mumkin. E'tiboringizga rahmat azizlar. Agar kimnidir diliga tekkan bo'lsam, men uzr so'rayman. Bir tavuk oltin tuxum qo'ya boshlabdi. Egasi bundan juda mamnun bo'pti. Kunlar, oylar o'tdi. Haligi odam juda boyib ketibdi. Ammo bora-bora ko'zi shu boylik hirsi qoplayapti. Boylikka bo'lgan hirsdan o'zini qo'yarga joy topolmabdi. Axri aytibdiki, ke har kuni bittadan tuxum olib o'tiramanmi? Tovuni so'yib, ichidagi bor tuxumni olaman, debdi-da, tovuni so'yibdi. Qarasa, tovuni ichida oltindan asar ham yo'qmish. Ha, boriga shukr qilmagan boridan ham ajraladi. Azizlar, bir yo'qsil odam duo qildi. Ey Allohim, menga ham mol dunyo ber. Yarmini faqirlarga sadaqa qilaman. Alloh taolo ko'p o'tmay u insonga boylik ato etdi. Lekin va'dasini unutdi. Faqat bir kun bir kishiga bitta oltin berdi xolos.
oradan ko'p o'tmay uni tishi og'riy boshladi. Tabibga bordi. Ancha muncha pulga tishini oldirdi. Ko'p o'tmay ikkinchi tishi og'riy boshladi. Tabib qarmog'iga oltin baliq ilingandek boshqa tishini ham sug'urib pullarni shilib oldi. Shunday qilib og'izdagi hamma tishdan mol dunyoni yarmidan ayrildi. Ha azizlarim. Inson bergan so'zini bajarmasa ekan, lafziga xilof ish tutar ekan, oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Ayniqsa Alloh taologa berilgan va'da to'laqonli bajarilmas ekan, katta badal to'lashi shubhasiz azizlar. Mana azizlar, 12 gün, 13 gündən beri uydamız. Elbette biz icatkarlar nə biləndir özümüz şuğurlanamız, rollarımızı oxuyumuz, qaytaramız, hoş, bazıbəttə televizörgə tikiləmiz. Şündəy başımızga, halkımızı başıya şündəy küllər çüşkəndə musibət deyimizmi, Allah tomonidan yuborilgan halokat deymizmi? Shunday kunlarda bozordagi narx-navolarni o'z bermonlari oshirganini ko'rib, bunga ham davlat rahbarlari aralashganini ko'rib, biroz dilis orishi tabiiy. Biz mo'minmiz. Mo'min banda dedi, mo'min bizmiz. Mo'min birovning haqqini yemaydigan, xo'sh, birov bir yaxshilik qilsa, o'sha yaxshilikni unutmaganlar mo'min. Birovning haqqini yemaganlar mo'min. Bu haqni aldashimiz mumkindir. Haqni dilini og'ritishimiz mumkindir. Lekin tepada tarozi bor. Oqni oqqa, qorani qoraga tortadigan tarozi bor. Hech bo'lmasa ana shu tarozidan qo'rqishimiz kerak. O'zbek nihoyatda g'ururli xalqmiz. Faxrlansa arzugulik nom bu o'zbek degan nom. Negaki biz chindan ham paragi toza asl zoda millatmiz. Buni qarang. Mana ota-bobolarimiz yashagan muqaddas tuproqda yonma-yon yashab kelayotgan millat bor, din vakillari bor, ularga nisbatan bag'ri kenglik, hurmat bilan munosabatda bo'lyapmiz. Bu nima? Bu o'zbekchilik. Xonadoningizga eshik qoqib kelgan birorta insonni kimligini so'rab surishtirmasdan uyga olib kirib, yoniga dasturxon yozib, non ushatib, piyolada choy uzatasiz. Bu nima? Bu o'zbekchilik. O'zbekchilik. Endi qarang, og'ir ocharchilik yillarida tevarak atrofdan yurtlarimizdan yurtdoshlarimiz minglab odamlar oqib kelgan. Toshkent non shahri deya umid bilan kelganlarga bag'rini ochgan, bir burda nonni baham ko'rgan, mehri bergan xalqimiz. Bu kim? Kim bu? O'zbekchilik. O'zbekchilik. O'zbek borini oshirib, yo'g'ini yashirib yashaydi. O'zi jo'ja birday jon bo'lsa ham mehmon kelganda muruvvatini ayamaydigan xalq bu o'zbek. Bu nima? O'zbekchilik. O'zbek qancha qiyinchiliklar bilan topadi, chaqalab, qiynlab, so'mlab bir joyga tashlaydi. Bir kunda el oldiga dasturxon yozib, to'y qilib bir kunda savuradi. Bu kim? Bu
özbekçilik. Ana şu özbek diyen milletke kusur yetkizişke hiç kime hakkı yok. Aldığımızda sallanıp okuyatken azın darya var. Bu darya muhterem prezidentimiz. Bunda toganak buluşka, barikada buluşka hiç kime bugün ağır damlarda hakkı yok. Ulanı kollab, kuvvetlab, aldıda kanat bulup turşka cazım kıyan insan, hakiki pak imanı bütün insan de bilemez. Şimdi şunu ekleyelim ki özbirliğimizden üyelmeylik, üyelmeylik. Belki özbey buluşunu, istavçularını köpeytirelik azizler. Özümüzü hulkumuz bilen, adabımız bilen. Ben şunu çüze çüze isteyemem.